Kusat Bey, yaxşı mısınız? Yatta bulayasın mı? Xuda halası bana Xuşnud Bey, arkamızda kuruluyken üy sizler yiyen inşallah. Bana şu üyde çıra öyleyim, maz akılıp katta bulayasınlar, maz akılıp yaşayasınlar inşallah. Assalomu alaykum va rahmatulloh muhtaram azizlar. Yaxshimisizlar, omonmisizlar? Mana bugun biz xudo xolasa shu farzandchalarimizga qurilayotgan maydonda biz ish jarayoni ketayotgan joyda biz yaqindagina azizlar e'tibor bergan bo'lsangiz, esingizda bo'lsa, mana shu joyga inshaalloh 3ta uy quryapmiz deb e'lon bergan edik. Alhamdulillah bizga mana boshlang'ich mablag'lar kelib tushdi va biz mana orqamizda ko'rib turganlaringizdek ishni boshlab yubordik xudo xolasa. Alloh taolodan madad so'rab. Azizlar, mana qurilishni boshladik. Bizga siz yordamingiz kerak. Xudo rozi bo'lsin. Bu murojaatimizni be'tibor qoldirmang. Mana shu 3ta qurilayotgan uyni qo'limda turgan Dilshodbek mana bugun mehmonga keldilar, katta yigitchamiz. Mana shu Dilshodbek va akalari Xushnudbek xudo xolasa, shu mana shu ikki farzandlardan 3ta uydan birlari egalari shu yigitchalar xudo xolasa. Mana qarang qanday shirin ko'rganda ko'z quvonadigan Dilshodbek, yaxshimisiz? Katta bo'lyapsizmi? Xudo xolasa mana Xushnudbek orqamizda qurilayotgan uy sizlarga inshaalloh. Mana shu uyda chiroyli maza qilib katta bo'lasizlar, maza qilib yashaysizlar inshaalloh. Azizlar, biz mana ishni boshlaganmiz inshaalloh Allohdan madad so'rab. Lekin hozirgi bizga kelib tushgan mablag'lar hali bu yerdagi qurilishga to'liq holatda yetadigan darajada emas. Shuning uchun biz tez-tez murojaat qilib turishlikka va sizga tez-tez mana shu joydagi xayrli ishni eslab turishlikka biz iloji yo'q, muhtoj bo'layapmiz. Shuning uchun muhtaram azizlar, Alloh rozi bo'lsin. Xudo bergan sizga mol dunyo bor, sog'lik, salomatlik bor, farzandlaringiz bor. Mana farzandlaringiz bag'ringizda yayrab, yashnab, maza qilib yashayapsiz. Oilangiz but, kasb-koringiz bor, alhamdulillah. Ko'z ne'mati bor sizda, sog'lik ne'mati bor. Ayoq qo'lingiz butun. Mana shu Alloh bergan ne'matlarga shukr olaroq mana shu video murojaatimizda be'tibor qoldirmang. Ekranda ko'rinib turgan plastik raqamlarimizga qo'lingizdan kelgancha Alloh qodir qilgancha bizga, demak, o'sha o'yingizni, ihsoningizni, sadaqot deydi, mana shu ihsonlar bilan yordam bering. Hatto mana ekranda ko'rinib turibdi telefon raqamlarimiz. Davronbek degan shu sherigimiz, yigitimiz, yordamchimiz, shu yigit bilan bog'laning. Bu joyda adresini hatto sizga berishi ham mumkin. Keling, ko'ring, o'zingizni qo'lingiz bilan yordam bersangiz ham bo'ladi, xudo xolasa. Allohdan yordam so'raymiz inshaalloh taolo, mana shu uyni ham inshaalloh mana shu qish kunlariga, yog'in sochin kunlarga qoldirmasdan bitkizib boramiz. Bir ahamiyat beradigan tarafi shuki, mana shu Dilshodbek va Xushnudbek hozir ijarada turishibdi. Onalari bechora bitta o'zi bu farzandlarni ishlab o'zi boqyapti, ijara pulini o'zi to'layapti va zudlik bilan bu oilaga uyni tezroq bitkizib bersak maqsadga muvofiq bo'ladi. Xudo xolasa hammamiz ham ulkan-ulkan savoblarga, ajrlarga erishgan bo'lardik. Azizlar, o'ylab ko'ring. Ustingizda juda ko'p ne'matlar bor. Gohida buni his qilasiz, gohida his qila olmaysiz. Bir o'ylab ko'ringda, mana shu video murojaatimiz borgandan keyin bir o'ylab o'tirib, xotirjam o'ylab ko'ringda, Alloh sizga qancha ne'matlar bergan. Yana bir narsa, bu oilalarga inshaalloh uy qurib beramiz deb va'da berganmiz. Bizga siz albatta ko'magingiz kerak. Xudo rozi bo'lsin. Be'tibor qoldirmang. Alloh hammamizdan rozi bo'lsin. Kelinglar, ko'ringlar, xudo xolasa bu ishni birga-birga hammamiz bitiraylik. Alloh muayinu madadkor bo'lsin. Alloh taolodan yordam so'raymiz. Rahmat, e'tiborlaringiz uchun.